Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz videoni anaqa, ya'ni shart yozinglar degandim. O'sha shartni bajaramiz. Yana men bu shartni bajaraman. Ya'ni hozir YouTube'ga kiramiz, kelinglar. Xo'sh. O'sha ya'ni Play Uzbek Game'ni reklama qilganimdan keyin o'zi u menga kanal yoqqani uchungina reklama qilgandim. Lekin reklama ham qilmagandim. O'zi shunga obuna bo'lib qo'yinglar degandim, lekin hech kim obuna bo'lmabdi. Lekin u odam menga shart yozibdi. Mana. Shart yozibdi. Hozir ko'rib qoldim. Do'stlar, bu videoni qilishdan maqsad shuki, agar sizlarning aqlingiz yetsa, menga bitta dona shart Hozir ko'rib qoldim shuni. Ko'proq shart bersanglar ham Men bilan birga video oling. Bajaraman. Qonunda ketdi do'stlar. Mayli, olamiz, davay. Mayli, bajarish. O'sha dedimda shunaqa o'sha odamni uyimga chaqirdim. Lekin meni ko'rsatmayapti mana. Play Uzbek Game 3 daqiqa oldin yozgan. Yana aytib qo'ying. Kanalga obuna bilan like bosib qo'yish. An chaqirib bo'lgandim. Chiqmasa. Xo'sh do'stlar, videoga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Do'stlar, bu videoni Xayr. qilishdan maqsad Kanalga obuna bo'ling Agar va Play sizlar Game aqlingiz Uzbek yetsa, kanaliga ham menga obuna bitta bo'lib dona qo'ying. shart beringlar.